Спортны рвожлендирыш хақыда гэп кеткенде, кече президентимыз өткізген видеоселектор йығылышыдегі фактларыны ядге салмақшымыз. 2000-дан артық мәктәплерді спорт залы йоқ, 3000-дан артығы тәмір тәләп деген малыматлар ана шу жайды ортаге ташленді. Наманганның пап тумандегі чекі худутты жайлашкен мәктәп хам танқит астыға алынгенді, мақсус репортаж арқалі. Ва ана шу манзыл хам яңгіттен тәмірленді. Сіз тасвирларда ko'rib turganingiz Pop tumanidagi bir maktabning filiali edi. Bu yerdagi holatdan ham ayonki, o'quvchilar yillar davomida umuman ta'lim olish uchun sharoit yaratilmagan dargohda tahsil olishgan. Xonalar o'ta sovuq va mana bu chiroqimiz ham yonmayapti. Bu dakorchi sovuqda to'g'rimi xona? Kichik va qorong'u. Qishda sovuq xonalar endi tarixga aylandi. Qisqa muddat ichida ushbu filial o'rniga yangi maktab qurildi. O'quv yilini bolalar zamonaviy shinam sinf xonalarida boshlashdi. Fizika, ximiya laboratoriya xonalari, sport zallarimizdagi yangi kelgan jihozlar, 4 nafarga yaqin bola qabul qilindi. Sharoitlar yaxshi, ota-onalar xursand. 3 milliard 910 million atrofidagi mablag' bilan biz tender asosida yutib oldik qurilishini. Utiplitil deymiz, biz issiqlikni saqlaydigan narsa maktab fasad tomonidan 100% o'ralganimiz bilan. Maktab sport zali ham bolalar uchun xizmatda. Mahalla aholisi qilingan ishlardan xursand. Endi bu maktabni sharoitini ko'rsangizda, hozir bizni ham o'qigimiz kelyapti boshqatdan-da, qanday yosh bo'lib qolsak endi. Yana bir ma'lumot, ushbu dargoh endi filial emas, balki Pop tumanidagi 72-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi sifatida faoliyat olib boradi.